Restoranga ikki do'st kirib kelib, taom va yegulikka buyurtma qilishdi. Hech qanday e'tirozsiz yaxshi o'tirishdi. Biroq to'lovga kelganda ofitsiantga ozroq kam pul berdi. Xodim tabiiyki mablag'ni kassaga olib bordi va kamligi ma'lum bo'lgach, qaytib mehmonlarga vaziyatni tushuntirdi. Xo'randalar ham buni to'g'ri qabul qilib, yetmagan summani berishdi. Bu bilan muammo tugamadi. Xullas, ertasi kuni qani kim bor, qarasin bizga, u hech kim yo'qmi? Nima gap, nima topaloq? Assalomu alaykum. Sizmi? Qaytasi? Supervisor menman, Nurullobek isman. Nurullo, kecha bu yerda ovqatlanib ketgan edi kechki payt. Hozir kechqurun bilan uxlolmay chiqdim. Men ovqatlaringdan zaharlanib qoldim. Ovqatlaringdan yangiligiga qarayapsizlarmi? Men qaramayman sizlarga. Ovqatlar hammasi yaxshi tekshiruvdan o'tadi. Unaqangi bo'lishi mumkin. Tekshiruvdan o'tsa biz buni olib kelmaymiz. Siz oldingizga o'zi kecha sezgan edim. Siz yolg'on gapiryapsiz, shunaqami? Qani Nurullobek, boshlang endi. Bir qoil maqom qilib bajarib qo'ying shartni. Yo'q, unaqa deyotganim yo'q. O'zi kecha sezgan edim, siz 10 ming kam chiqdi, nech pul 50 ming dedimmi? 50 ming kam chiqdi. Dotganingizda o'zi yuragim sezgan edi, uxlolmay chiqdi edi. Biz nima unaqa qilsizlar? Sizlarga kimdir murojaat qilsam bo'ladi aka? Ismi Mo'minjon. Xo'p, Mo'minjon aka, unaqangi bo'lishi mumkin emas. Bo'lmaydi, bo'lmayapti, aka. Doktoringiz bo'lmasa, sizlarni birinchi shifokor bilan gaplashaylikda, sizlarga dori qilaylik. Buni ertaroq aytish kerak. Sal dadil bo'ling. Shifokoringiz emas, siz hozir hamdi. Buni albatta xohlamiz. Sog'lig'ingiz muhimroqda hozir bizga baribir. Bilmadim, nima qilsangiz ham. Bizga qarashsa. Mo'minjon aka, bu yerdan boshqa joyda ham ovqatlangan. Hozir ham bezovta qilyapti, tushunasizmi? Mani tushunasizmi? Yo'q, boshqa joyda ovqatlanganimiz yo'q. Bu yerdan to'g'ri uyga bordik. To'g'ri uyga boriladigan. Bizdan avval o'tirilgan. Bizdan avval tushlikda masalan. Hech narsa, hech qanaqa ovqat yeyilmagan. Sizlarga ovqatlanib bir yaxshi ovqatlanib chiqib ketinglar, yaxshi kayfiyatda chiqib ketinglar deb kelganimizda ham anaqa bo'libdi. Birozmi hozir ham zo'rg'a turibman sizni oldingizda. Masalani tezroq hal qiling, bo'lmasa ahvol chatoq. Qorin og'rig'iga biror dori olib bersam bo'ladimi? Siz doringizga ishonadi bo'lasiz. Biz o'zimiz boradigan poliklinikamiz bor. Dorini o'shitga ham ko'rinmagan bo'ladi baribir. Qayerdan bilasiz bizga? Qayerdan bilasiz, sertifikatlanganmi doringiz? Anaqami? Boshqa dori berib qo'ysangiz nima? Agar bunga bo'lmasam manada kechadan bizdan boshqa joyda ovqatlangan bo'lishlaring mumkinmi? Biz masalan obedlarda yoki nonushta paytida. Men sizga aytaman, kechki ovqatga siz restoranga kirdingiz faqat. Undan keyin ovqatlanmaymiz. Undan oldinchi. Chunki kechki ovqatda masalan sizdan boshqalar ham ovqatlandi deb, lekin boshqa hech kim kelmadi-da hozir bizga. Men shunga aytmoqchiman buni. Oy, bizdan boshqalarning nima ishimiz bor? Biz bilan gaplashing. Biz kelganmiz. Sizga mehmon bo'ldik. Siz hozir biz sizni oldingizga yolg'ondan ko'zimizni nima qilib keldik? Yo'q, unaqa deyotganim yo'q aslida. Gap shunaqa bo'lyapti hozir bizga. Ovqatlanib ketgandan keyin, bezovta qilgandan keyin kelyapmiz. Kechagina ham biluvdim, ta'mi sal. O'zi kech haqiqatdan ham sal buzilib qolgan, eskirgan narsalar emasmi? Bu restoran uchun yaxshi gap bo'lmadi-da o'zi ham. Yo'q, ovqatlar doim tekshiriladi. O'zi qaysi ovqat qattiq kim tekshiradi? Mehmonxona restoranga kirayotgan har qanaqa usulda tekshirasiz desalar, mana shuni menga tushuntirib beringchi hozir. Nimaga bu kafolatlangan bo'ladi? Biz sotib oladigan, biz oladigan yetkazib beruvchilar hammasi sifatni kafolatlashadi, aka. Mo'minjon aka, o'zi qaysi ovqatni buyurtma qilyotlaring kecha? Kecha choy, non, kesilgan go'sht, go'shtli say va sabzavotlar olib kelingan edi, qaynatilgan. Ne u qaynatilgan sabzavotlar svejiy bo'lishi kerak. Sal boshqacha bir ta'm kelayotgandi-da kecha. Nurullobek uka, bo'shashmang, dadil bo'ling. Ha, men siz bilanman. Ana ukajon, olg'a. Ha, biz bo'lmasam kechagi menyuni bir boshdan ko'rib chiqib, o'sha ustida albatta ishlaymiz, to'g'rilaymiz. Siz uni ustida ishlamaysiz. Siz hozir bizning muammoni hal qilib bering. Siz hozir, hozir biz qayerga boramiz? Ishga ham boramiz, to'g'ri kelyapmiz. Biz ortiqcha vaqtimiz yo'q aka. Biz boradigan poliklinikaga yo pulini to'lab beringlar, yo muammoni hal qilib beringlar boshqa tomondan. Qorin og'rig'iga hozir birorta muzqaymoq bersak bo'lmaydimi? Yordam beraman. Na kulishni, na yig'lashni bilyapman hozir. Qorin og'risa muzqaymoq yeyiladimi uka? Nima bu muzqaymoq deyapti? Muzqaymoq emas, hal qilib bering. Siz probably muzqaymoq nima qilamiz bu? Qorin og'rig'ida foydasi bo'ladi demoqchi. Yo'q, qorin qanaqa bo'ladi? Tushunyapsiz biz gapirayotgan gapimizni. Bu yerdan siz gapirolmaysiz. Nimaga keldik bu restoranga? Bo'lmasa, Mo'minjon aka, bo'lmasam yaqinroq birorta shifoxonaga. Yaqinroq emas, yetolmayman. Biz o'zimiz boradigan poliklinikamiz bor, o'sha yerga boramiz. Hop, mayli, bo'lmasa o'sha yerga. Ko'rinadigan vrachimiz bor. Ko'rigizga yordam beramiz aka. O'zlari. Hop, to'lovga yordam beramiz aka. Ovqatlarni tekshirib ko'ramiz. Qanaqa yordam berasiz to'lovga hozir? Bir qismini to'lab beramiz, sizlarni yarim foizini. Yarim foiz.
hatto 1% ham emas mi? Men bir qismini to'lab berasiz. Biz ovqatlanib ketamiz, shuncha pul to'laymiz, siz bir qismini to'lab berasiz. Hozir biz yana boshqacha kasal bo'lib qolsak nima bo'ladi? Oy nima turibdi bu? Bo'ling, hal qiling. Siz ismingiz nima edi? Ismim Nurullo. Nurullo, hal qiling. Gap tushunyapsizmi? Boyatdan bir yetdim, hal qiling. Xo'p, nima qilishimni istayapsiz hozir? Nima qilsam meni tinch qo'yasanlar degandek bo'ldi bu yoq. Boshqacha qilib hal qiling. Shifokoringiz pulini o'zimiz hisobidan to'lab beramiz aka. Qani, yuring to'lab bering. Sizlar shifokorga aka uchrash kerak. Shifokor ko'rninglar. Chek bo'lsa, kim chekdi biz to'lab beramiz. Yuring, hal qilaylik, xo'p, yuring. Bu ovqatdan zaharlanish masalasi odatda bir kun oldingi, ba'zan 2 kun oldingi yegan taomi ham bir kun yoki kundan keyin ham o'sha taomdan zaharlanish kuzatiladi ba'zan. Shuning uchun bu joyda aynan shu restoranda yegan taomdan zaharlanganligi isbotlash qiyin masala. Lekin qandaydir yo'li bo'lishi kerak-ku axir. Bu joyda to'g'ri yechim mehmonlar bilan birgalashib yo o'zlari yoki mehmonxonaning birorta xodimi bilan o'sha klinikaga borish kerak edi va klinikadagi doktor bilan suhbatda eshitib turishsa vaziyat aslida nima bo'lganini tushunib olish mumkin edi. Bugungi ishtiroklar uchun Nurullobek Solijonovga 7 ball qo'yaman. Qolgan ishtirokchilarga nisbatan ancha o'zini yo'qotib qo'yish yana ham kuchaydi. Avvalgi turlarda ham shunday bo'lgandi. Har bir mehmonxona o'zi shartnoma qilgan poliklinikasi yoki klinikalari bor. Laboratoriya tahlillarini ana o'sha joylarda qilamiz. Biz mehmonxona hisobidan yoki bo'lmasan o'sha mehmonxonamizni falon klinika bilan shartnomasi bor. Biz o'zimiz hisobimizdan hissalarni tekshirtirib, agar davolanish kerak bo'lsa, o'sha davolarini muolajalarini hammasini mehmonxona o'z bo'yniga oladi degan fikrni ilgari surishlari kerak edi. Aytadiku shunga o'xshash gapni. Lekin mehmonlari ko'nmadi. Ovqatdan zaharlanish bo'lganligini tasdiqlash uchun o'sha laboratoriya tahlillariga yuzlanish kerak bo'ladi. Balkim mehmonxona restoranidan chiqib ketib, muzdekkina bir spirtli ichimlik yoki salqin ichimlik ichgan bo'lib undan oshqozon shamollashi kelib chiqqan bo'lishi ham mumkin. Shularni inobatga olish kerak edi va o'z fikrida qat'iy turish kerak edi. Ha, shu qat'iyat Nurullobekka yetishmayapti-da o'zi ham. Mayli, biz sizni o'zimiz klinikamizga olib boramiz, shu yerda sizni tekshirib, kerak bo'lsa o'sha muolajalarni haqqini mehmonxona hisobidan qoplab beramiz degan taklifni bildirishlari kerak edi. Shularni inobatga olib Nurullobekka 6 ball qo'yaman. Bu yerda Nurullobekning katta xatosi, albatta kelgan mehmonni mijozni zaharlanishini tekshirib ko'rish kerak edi. Ha, to'g'ri. Boshqalar shikoyat qilmadi-ku. Mijozlar 50 ming so'm boshida 10 ming so'm kam dedi, keyin 50 ming so'm kam dedi. O'shani inobatga olgan holda o'sha narsani kamera orqali tekshirsa bo'lar edi. Bu jihatga umuman e'tibor qaratmadi. Restoranning har bitta ovqati sertifikatsiyadan o'tgan. Bunda bo'lishi mumkin emas, chunki har bitta masalliqlar barra yangi ishlatiladi. Bu yerda mijozlarning maqsadi bu restorandan pul undirish edi, lekin ular o'z maqsadlariga erishib ketdi, pul undirib ketdi. Bu yerda Nurullobekning xatosi shuni oxirigacha tekshirib yetmaganligi. Nurullobekka men 6 ball qo'yaman.